Assalomu alaykum, hurmatli Arashan Brend kanalini qadrli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar. Xudo xohlasa, videolarimiz yoqsa, bittadan laykni bosib, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Bugun biz Namangan tumani, Uch tumani, Yorqo'rg'on chorva narxlari bilan, xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha hammasini tanishtirib o'tamiz. Bugun hafta kuniga 14 yanvar, Vatan himoyachilar kuni bilan hammanglarni tabriklab qolamiz. Birinchi qatorlar mana 4 dona qo'chqormi, aka, bular? Qo'chqor ekan bular. Qo'y bolasi, ha. Qirg'izistonni mana toza. Maza. Quloqlarni mana qarang. Quloqlar, xudo xohlasa, зотка qilaman degan akalarimizga, xudo xohlasa, bemalol tavsiya qilib aytaman. Qulog'i necha deysiz? 21 dan oshiq mana shuni. 21 dan oshiq ekan mana. Yo'q, O'zi bilinib 21 turibdi. Qarang, jonivor quloq. Maza qilib o'sha зотка boqamiz degan akalarimizga, aka, narxini kelishtirib berasiz. Milliondanga xayrisi bor. 8 milliondan to'rttasiga. Xayrisi bor. Kami ham bormi, aka? O'tib beramizda. Necha puldan o'tib berasiz? Mana shu video 200 davom. ming, 200 mingdan siylab beramiz bo'lmasa. 7 million 800 ming Ha, so'mdan. 78 dan. Dastlabki qachagacha bo'ladi? Vodiy bo'ladi, bemalol. Vodiy bo'ylab. Xudo xohlasa, obunachilar, ekazak variantida. Uchta urg'ochisi bor, aka. Oltoy atrofida. Bu ham Qirg'izistonniki. Uchta. Bo'l, nomerlaringizni aytib o'tib keting, aka. 91lik. 91lik. 281. 281. 19 99. 19 99. Obunachilar aytilingan nomerlarga telefon qilaverasizlar, o'tib berishadi mana. Naslga boqaman degan Zo'r, akalarimizga. mana uni urug'liqqa qilib bolasini olaman degan go'zal. Hali yosh shekilli hali. 6 oy atrofida qo'zi qo'chqorlar. Bo'g'ozmi? Yo'q, qisir hali. Qisir, ha? Xudo mana qo'chqordan bitta qo'shilsami? Mana undan bitta qo'shib, ha, yaxshi ketadi. O'ta zo'r. Nechi puldan berasiz bularni, aka, bir joyga olishsa mana Oltidanga ozginadan kami bor buni. Mana 5 milliondan beribdiman. 5 milliondan, реальный bahosi. Hozir baho qilib turibdi, mana shu 3 yillik bolalar baho qilishdi. Ha, o'zimizni savdogar bolalar. Savdogarlar, ha. O'tib berasizmi buni ham, aka, bir? Ha, 6dan o'tib beraman. Siylab berasiz, ha? 5,5 tepasiga qo'shsa ish bitadan mana. Bo'ldi, hop, aka, xudo xohlasa, telefon qilaverasiz obunachlar mana. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Xudo xohlasa, katta bozor, obunachilar. Mana hamma şeyda kelaverasizlar. Lokatsiyalarimiz Telegram kanalimizda bo'ladi. Ha, o'tib qo'shilib olishlaring mumkin. Dehqon bozor, mol bozori, xudo xohlasa, bir qator qo'y bozorlardan qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Mana, hurmatli obunachilar, undan keyingi qo'chqorlarimiz, bu ham Qirg'izistonnikimi, aka? Qirg'iziston toza nasldor qo'zi qo'chqorlari. Soni nechta, aka? 30 ta. Hammasi qo'chqor, ha, xudo xohlasa. Sog'lom. Narxini necha puldan qilib beramiz, aka? 6 million kam bor. 6 million kam bor deyapsiz. Hammasini olishsa o'tib berasizmi, aka, bir nima? 53 dan qilib beraman. 53 dan dastlabkasidan berasiz. Mana, xudo xohlasa, obunachilar bir qator o'zlari kelib ko'rishlaring mumkin. Quloqlari hammasi joyida ekan, xudo xohlasa. Dastlabkilarni qayergacha qilib berasiz? Toshkentgacha yetkazib berasiz. Bitta ikkita olaman deysa, qanaqa bo'ladi narxi, aka? Kelishamiz. Ha, telefon qilishaveradi, kelishtirib berasiz. Nomerlaringizni aytingchi. 94lik. 94lik. 028. 028. 90 90. Hurmatli obunachilar, telefon qilaverasizlar aytilgan nomerlarga. Bu bozor, aytilgan narxlarga e'tibor bermaysizlar. Toza nasldor urug'qa boqaman degan akalarimizga bemalol tavsiya qilib qolamiz. Keyingi, xudo xohlasa, keyingi qo'chqor sog'liqlarimiz, mana suyuq sog'liqlarimiz bor. Bo'lyaptimi bular? Aka, shunday video qilsa bo'ladi. Afg'onlar, afg'on so'ragan akalarimizga mana. Xudo xohlasa, ko'raverasizlar. Mana, hurmatli obunachilar, keyingi qo'chqorlarimiz Hisori, aka, bular. Hisori. Toza Hisori, go'sht yo'nalishga boqaman degan akalarimizga bemalol tavsiya berib qolamiz. Xudo xohlasa, mana kallalarni hammalari chiroyli qo'zi qo'chqorlar. Bu bo'ylari nechaga beramiz, aka, bularni? 80 плюс baho. Hozir zarildan bitta so'ysa 2 songa o'tkazadiganlar ham bor ekan, Bor, bor. Soni nechta bu yerda hozir? Son 13 dona. 13 dona. Hammasi qo'chqor, a? Qo'chqor, ha. Buni uyda davomi ham bormi, aka? Bor, Bor bor. desa, a? Bor. Masalan, Tagi ko'proq bor. bir 60 ta, 70 ta olaman deganlar Bor, topib top beramiz. beramiz. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha top beramiz. O'zimiz ham 100 ta, 70 ta olib kelyapmiz. Klientlarga ham olib kelib beramiz. Arzonlatib berasiz, xudo xohlasa. Доставка larni qayergacha qilib berasiz? Доставка Toshkentgacha. Toshkentgacha yetkazib berasiz, a? Beramiz. U yog'ini kelishadi. U yog'ida kelishadi. Masalan, bitta ikkita olaman desa, narxi qanaqa qilib berasiz? Real Holatiga qarab. Holatiga qarab, ha? Ha. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib beramiz. Unaqa baland narxlar Nechi yo'q. puldan aytyapsizlar buni narxi? Tushayotgan narxi aka? Buni оптом ga 5,5 deganmiz. 5,5 dan deyilayotgan. Sotdilaring bu yerdan? Sotdik, 30 ta olib kelganmiz, 13 dona qoldi. Hammasi holatiga qarab ketdi. Ketdi. Yaxshi ketdi, xudo xohlasa. Xudo xohlasa yaxshi. Nomerlarni aytib keting aka. 93. 93lik. 776. 776. 63 63. 63 63. Akalar, aytilgan telefon raqamlarga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Katta partiyada qo'zi qo'chqorlarda olib kelishadi. Ular qishak emas, qo'zi hali. Qo'zi endi 11 oylik qo'zilar. Mana o'zi kallalari ham shu pishakka chiqay deb qolibdi, xudo xohlasa aka. Kelishtirib berasiz. Kelishtirib Telefon beramiz. qilishadi. Chiroyli qilib Xayr sunnati bor. Xayr sunnatiga доставка larni uyushtirib berasiz. Hurmatli obunachilar, keyingi paytda sovliq aka bular, xudo xohlasa. Hammasi sovliq. Dehqon akalarimizdan so'ragan akalarimizga sovliq qisirmi aka? Bo'g'oz. Bo'g'oz, ha? Bo'g'oz. Yoshliklari necha oylik? Allah hali qo'zi. Hali qo'zi. Qo'zi, ikkitasi to'rttita. Soni nechta bu yerda aka? Sakkizta. 8 ta. Nechi puldan aytyapsiz aka bularni? Chiqqan baho siz narxini nechi puldan aytyapsiz bularni? 4 800 900 qilyapti. Ha, qilishyapti. Siz nechi puldan aytyapsiz? 5,5 dan kam bor. 5,5 dan kam bor deyapsiz. Real. Ko'raverasizlar. Aka, buni bir joyga olishsa narxini nechi puldan qilib beradi? O'zingiz dehqonsiz, dehqon odamsiz. 5 milliondan beraman. 5 milliondan o'tadan joyingiz bormi, jicha-picha hammasini olishadi bir joyga. Ha, mayli, chicha xayriga. Xayriga o'tib berasiz, доставка larni qayerga qilib berasiz? Arashan brend aka. Hammasini olishsa aka, ichida bitta sarig'i ham bor aka. Sariq qirg'iz qo'y. Доставка larni qayerga qilib berasiz? Endi unisini kelishamiz. Kelishasizlar, ha? Kelishamiz. Telefon raqamlar bormi aka? Bor. Ayting nomerlarni. Yana 30 ta bor uyda. 30 ta bor, ha, yana so'ragan Yana 30 ta bor, akalarimizga. ha, sotiladi hammasi. Hammasi mana shunaqa bir xilmi hammasi? Bundan kattalari ham bor. Mana shunaqalari ham bor. Bo'ldi, nechi puldan narxini aytdik. Telefon raqamini ayting. 97lik. 97lik. 680. 680. 98 90. 98 90. Obunachilar, aytilgan nomerlarga telefon qilaverasizlar. Uylarida ham bor ekan. Qo'zi qo'chqorlar, sovliqlar. Telefon qilaverasizlar, aloqaga chiqib kelishtirib berishadi, xudo xohlasa. Mana. Aka, sotildimi bular? Nechi puldan aka? 5 million. 5 milliondan. Qo'chqora hammasi. 5 milliondan deyishyapti. Sotilmadi. Hurmatli obunachilar, mana keyingi съёмка larimizga mana bo'g'oz qo'ylar aka. Yoshlari necha oylik? Nechta? 2 tish, 4 tish. 2 tish, 4 tish, 6 tish mana xudo xohlasa. Hammasi Qirg'izistonni nasldor sovliqlar ekan aka. Qirg'izistondan keldi bozor. Bozor kuni kechqurun keldi. Nechta aka soni? Beyda 6 ta. 6 ta. Agar masalan Davomi ko'p. Davom bormi uyda ham? Davom bundan kattalari bor. Kattalar ko'proq olaman degan akalarimizga to'g'ri beraverasiz aka. Ha, bor. Bo'ldi, narxini nechi puldan qilib berasiz? Bir joyga olishsa hammasini. 7,5 dan aytyapman, 7 milliondan beraman. 7,5 dan aytyapsiz, 7 milliondan berasiz aka mana. Bo'g'ozlig'i necha oylik? Taxminan 3 oy, 4 oylik. 3 oy, 4, lekin naqd bo'g'oz. Bo'g'oz. Naqd bo'g'oz. Hammasini bir joyga olsa kelishtiradigan joyingiz bormi 7 milliondan? O't beraman. Nechi puldan o'tib berasiz aka? 200 so'mdan tashlab beraman. 6 million 800 ming so'mdan. Доставка lar qayergacha qilib berasiz? Toshkentgacha. Toshkentgacha yetkazib berasiz bepul, ha? Bitta ikkita olaman degan akalarimizgachi kelishtirib berasizmi? Sotaverasizmi bitta ikkita? Bundan kattalari ham bor, ularning narxi boshqa. Ha, video qilib Telegram, WhatsAppda obunachilar tashlab berilaveradi. Nomerlarni aytib keting. 94lik. 94lik. 152. 152. 85 52. 85 52. Hurmatli obunachilar, mana aytilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Bozor aytilgan narxlarga e'tibor beringizlar. Mana. Qo'chqorlari ham bormi nasllikka? Bor, arashanlari bor. Arashanlari bormi? Ularni ham so'rashsa video qilib chiroyli qilib berasizda, obunachilar xudo xohlasa xursand bo'lishadi. Obunachilar laykni bosib, videoni maksimal darajada tarqatib turinglar. Mana shunaqa sovliq qo'chqorlar zo'rlar shu kanalda.